Noodatiy bo'lsin, hammanikiga o'xshamagan konvert bo'lsin deyotgan onajonlar, mana sizlarga o'sha hech kimnikiga o'xshamagan необычный konvert Biorganikdan. Просто качество супер. Buni kattaligini aytmaysizlarmi, o'rtoqlar? Kattaligi ham zo'r. Mana, bemalol bolajonni joylashtirasizlar va buni tugmasidan yechsanglar, mana qaranglar, qanaqa необычный. Mana, tugmasidan yechgan holatda bu kattagina плед bo'ladi. Ichlari ХБ подклад, ustilari вязаный bo'lyapti. Mana, judayam zo'r narsa va ichlarida ozgina утепленный nimadirlar qo'yilgan. Bemalol qish oyiga, kuz oyiga zo'r to'g'ri keladi. Mana, Biorganikga yangi variant bo'lib chiqqan. Buni mana shunaqa серый rangidan bor, o'rtoqlar, bunaqa бежевый rangidan bor va bunaqa ivory цвет idan bor, o'rtoqlar. Buni faqatgina o'sha выписка siga emas, keyinchalik ham maza qilib tutishinglarga zo'r narsa. Ustini xohlasanglar yopib qo'yasizlar, xohlasanglar mana o'rab olasizlar. Shunaqangi zo'r качество. Bundan lekin judayam oz kelgan, olib olishinglarni tavsiya qilaman. 688 000 so'm narxida bo'lyapti, mana shunaqa uch xil rangda.